Havanın ısıqlığında aşqan kirib tamaq etiş emas, tamaq yeyishim qo'shaqman hozirgi vaqtda shuna o'xshagan bir qarashda ishtadan ochilgan, cho'nglarga bolalarga mos qilgan yarim soatli tayyor bo'lgan mush tamoqni etishni o'rgandik do'stlar. Bu tamoq ketadigan sayko'k tatlarni bekchiq emas. Ko'knonlarda ko'k qizil laza, yangyo, piyoz mush narsalarni ishlasak bo'ldi. Anandan keyin men to'xuning to'sh go'shtini bir tal tayyorlab oldim. Agar to'q go'shtni yaxshi ko'rmasanglar, kal go'sht qilsanglar bo'ladi. Sayko'k tatlarni pakiz bir necha qator yuvib olgandan keyin shuna sıraletde inçik qilib to'g'rasak bo'ldi. Yangyo, piyoz, ko'k qizil lazlarni shuna inçik qilib to'g'rab, to'q go'shtni moslashtirib, shuna inçik qilib to'g'rasak bo'ldi. Sayko'k tatlarni shuna to'g'rab bo'lgandan keyin boya tayyorlab olgan ben shajalsini shunda bir taldan ajratib oldim. Bularni ajratib olgandan keyin bir piyolaga ozroq chuchugan suv tayyorlab, ajratib olgan jiltini shunda har bir qavatni bir qatimda maylab 5-6 talni bir qilib işte üst qo'yib olsak bo'ldi. Maylab olgan shu 5-6 tal jiltimizni bir qilib, cho'rishdan boshlab qo'limizda ozroq nepizilib olgandan keyin, anandan keyin tuz bilan nepiz holatda echib olsak bo'ldi. Odatda shu bir tal banshir jiltini qillig'ida qilib echib oldim men. Uninggacha ko'rlarimni qaynab tayyor bo'libdi mana. Ko'riq silib 10 minut atrofida dumlab olsak bo'ldi. Uningdan keyin shu qazni quruqda bayat to'g'rilgan sayko'k tatlarni qurib oldim. Aldı bilan to'q go'shtni qizartib, qurib olgandan keyin keyindan piyozni silib, piyozning mezlik qurug'i chiqishi birdan qurib olgandan keyin gagot etib qo'shdim bir qo'shiq solvatdim. Bularni birdan qurib o'tgandan keyin yangyonni solvatdim mana. Yangyonni bir ishga aralashtirib, keyindan shu qizilroq chiqsin deb lozga yomda bir qo'shiq solvatdim. Sayin birdan qurib, yangyonlari yumshoq holat kelgandan keyin ko'k qizil lazlarni silib, 1 minut atrofida qurib olgandan keyin taqsilarimiz usvasak bo'ldi. Shunchalik o'xshab to'likan bo'lsa, tamoq yegizganmagan ishtahasi tutilib qolganlar chuqur mush tamoqni bir etib yeb yaqinlajimi. Bayam ko'rimizga dumlab olgan majilslar pishibdi mana. Qitin maylab olg'ashqa yirtilib ketmay mushunda ajraydi. Qog'ozda keta qog'ozda men nepiz holat pishib qaranglar. Bir talda mushunda ajratib olgandan keyin chiroyli qatlab taqsilarimizga tizib olsak bo'ldi mana. Taqsilarga chiroyli tizib bo'lgandan keyin mehmondan olib qo'ysakmi yoki uyda o'tirib yesakmi nima degan huzur qaranglama selene o'xshab ketganini. Bu tudu sirni mifan momla bilan yesakmi yoki mushalat yesakmi ajoyib yeyishlik bo'ldi-jimi. Ochiq chuchuk ta'm bilan sayilg'aydigan bolalaringizmi ko'mdim deb bir taqsi sayni yeb o'tadi-jimi. Tayyorlash usulimiz shunchalik oddiy. Oilada chuqur bir sinab yaqinlajimi.